Yana Quvonchbek Matmuratov kanali va bugungi videoda kubok turi o'ynashimiz kerak. Hozir mana 4-tur va o'ynaydigan yurtimiz Tayland. Tayland, uzr bolalar. Tayland bilan o'ynaymiz. Bolalar, hozir qaranglar, ajoyib gollar qilaman. Iltimos, kommentariyaga shart beringlar. Shu o'yinda men o'sha shartni bajaraman. Xohlaganingizdek qiyin bo'lsin, lekin bajarib bo'ladigan, iltimos. Xudo xohlasa, kubok olganini ham videosini chiqaraman shu o'yinda. Salgina bolalar. Bolalar, aytgancha, kommentariyaga o'zingiz yaxshi ko'rgan o'yinni yozib qoldiring. Men o'sha o'yinni ham o'ynab ko'raman albatta. Men xudo xohlasa nafaqat futbol, bundan ham zo'r o'yinlarda futbol, Minecraft, xohlagan o'yiningizda kontent qilib chiqaraman. Va men o'yinimga 10dan 0dan 10 gacha bo'lgan bahoni bering, iltimos. Haqiqatdan to'g'ri 10 ni berib qo'yarmang, chunki men o'zimni 10ga loyiq deb bilmayman hali. Bolalar, birinchi gol. Salgina axir. Pas, birinchi gol. Qani birinchi bo'lmadi. Pas. Asablarim o'ynadi va men hujumga Shomurodov. Podkat. Pas. Bolalar, men so'kmayman videolarda. Oldindan aytaman, meni videom oila davrasida ko'riladigan video. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Nimaga bola video olayotganda zo'r o'ynay olmayman, lekin agar bundan tashqari chiqsam, o'yinni shotini ko'rsangiz hayron qolasiz. Rostdan sen o'ynayapsanmi deb. Birinchi gol tayyor bo'ldi. Yana iloji boricha shu taymni yaxshiroq hisob bilan yopmoqchiman. Keyingi taymda ketdi. Ikkinchi gol dubl bo'ldi. Hozir hat-trick qilaman. Birinchi taym tugadi. Ikkinchi taymga o'tamiz zarur. Unaqa vaqt olib o'tirmayman. Bolalar, sizlarning vaqtingizni. Pas. Pas. Bo'lmadi bolalar. Gol bo'lsa obuna bo'lasiz. Qani obuna bo'ladi? Obuna, obuna. Buni gol deydilar Shomurodovda. Markazdan darvozabon menga berdi, men darvozabonga qaytarib berdim. Menimcha bundan oldingi Shimoliy Koreya bilan ham xuddi shunaqa bo'lgandi. Lekin unaqa emas, u darvozani bermadi, o'zim tepdim, shu joydan olib kelib. Bola asab. Pas. Ketdi shu joydan. Salgina yetmadi bola. To'pga o'ynadi-ku bu. Oyoqqa tepki yo'q. Pas. Shomuroddan dubl ko'rmoqchiman bolalar man. Asab. Azlar. Ketdi, ketdi, ketdi. Bola. Ana bu menga shu xuddi shunaqa shart berilgandi va men o'sha shartni bajaraman hozir. Bu yoqqa. Mana bu shartni bajarishdi. Husanov. Husanov Cityga yetib oladi. Dushmanlarni yirtorar. Futbol o'ynashni buzib olar. Agar hozir bola gol ursam like bosasiz. Like bosib o'tirmanglar. Obuna bo'lishingiz kerak, lekin chunki obuna bo'lishni men bajardim. Va O'zbekiston Tailand o'yini tugadi. Hisoblarda ko'rdingiz, O'zbekiston Tailand 4-0 qolgan yurtlar. Keyingi Yemen, Yemen yurti bilan ekan, keyingi o'yini keyingi safar. Hozircha sizlar like, obuna, iltimos, qo'ldan kelgancha podдержка.